ko'k tugmachani bossam ko'k sevdiryapmiz, qizil deb bossam qizil sevdiryapmiz. Yana bitta tugmachani bossam zoomerimiz ishlab boshlaydi. Keyingi tugmachani bossam migalka bo'ladi. Nimanidir eslatdimi bu holat sizga? Biz birgalikda yurtimizda texnologiyani biz birgalikda yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli Transformers Education kanal obunachilari. Mening ismim Doniyorbek, Transformers Education o'quv markazining o'qituvchisiman. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Bugun biz sizlar bilan ko'pchilikning talablariga binoan va aniqlik bilan kutilgan masofadan turib boshqarish imkoniyatini beradigan blutuz qurilmasini boshqarishni o'rganamiz. Ya'ni blutuz datchigini boshqarishni o'rganamiz. Keling, bu qurilmamiz haqida sizga ozgina ma'lumot berib o'tsam. Hayotimizda keng qo'llanilayotgan blutuzli naushniklar, ya'ni telefonimizga simsiz bog'langan musiqa apparatlarida ham aynan xuddi shu blutuz datchigidan foydalanib ketilgan. Undan tashqari, hozirda ko'p robot musobaqalarda ham, ya'ni robot futbollarda ham aynan xuddi mana shu H05 datchigi, ya'ni blutuz datchigidan keng qo'llaniladi. Bundan tashqari, hayotimizda ko'plab uchraydigan qurilmalarni ham aynan xuddi mana shu blutuz qurilmamiz orqali masofadan turib boshqarish imkoniyatiga ega bo'lishimiz mumkin. Bunga hayotiy misol qilib keltirayotgan bo'lsam, 220 li tokni ham relaylar bilan boshqarish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Keling, endi blutuz datchigimizning tuzilishi bilan tanishsak. Blutuz datchigimiz 6 ta oyog'i bor. Biz asosan 4 ta oyoqdan foydalanamiz. RX, TRX, yanada 5 volt. VSS aynan Arduino mikrokontrollerimizni 5 voltga ulanadi. Yanada esa yanadaga, RX esa TRX ga, TRX esa RX ga. E'tibor bering, Arduino mikrokontrollerimizni Bluetooth programmasi, ya'ni Bluetooth datchigiga bog'lashimizda RX oyog'ini Arduinoning TRX ga, Bluetoothimizning TRX oyog'ini Arduino esa RX oyog'iga ulashimiz shart. Bluetooth datchigimiz orqali sevdudlar yoqib o'chirsak. Shunaqa demak, keyin ulanishtiramiz. Zapis bosin, ketyapti. Keling, endi mana shu Bluetooth qurilmamiz orqali sevdudlarni boshqarib ko'ramiz. Hozir biz qilmoqchi bo'lgan kichik proyektimiz uchun quyidagi qurilmalar kerak bo'ladi. Birinchi navbatda HS Bluetooth datchigimiz, Arduino mikrokontroller, maketniy plata, zoomer ham kerak bo'ladi. Bizning svedudlarimiz, chiquvchi, kiruvchi simlar va chiquvchi simlar. Arduinomizni kompyuterimizga yo'lab beruvchi USB kabel sim. Mana bizning ulanish sxemamiz ham tayyor. Endi dasturiy qismiga o'tsak. Mana kodimiz bilan ham tanishib oldik. Endi kodimizni Arduino mikrokontrollerimizga yuklasak. Yuklashdan oldin, hurmatli kuzatuvchilar, bitta narsani unutmang. Har doim mikrokontrollerga dasturda zagruzka qilayotganimizda, ya'ni yuklayotganimizda Bluetoothimizni RX, TRX oyoqlari o'zib turishi kerak. Aks holda ma'lumot almashib qoladi hamda mikrokontrollerimizga ma'lumot yuklanmaydi, bizning buyruqlarimiz yuklanmaydi. Mana yuklab ham oldik. Endi esa keling buni ishlatib ko'ramiz. Men yashil tugmachani
ko'k tugmachani bossam ko'k sevdiryapmiz. Qizilni bossam qizil sevdiryapmiz. Yana bitta tugmachani bossam zoomlarimiz ishlab boshlaydi. Keyingi tugmachani bossam migalka bo'ladi. Nimanidir eslatdimi bu holat sizga? Blutuz qurilmamizni boshqarish uchun bizga telefonimizdagi prilojeniyya kerak bo'ladi. Ya'ni Blutuz Electronics prilojeniyasi bugungi video roligimiz fotoshundan iborat edi. Agar bu video roligimizdan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, biz bundan juda ham xursandmiz. Keyingi video roliklarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Agar video darsligimizdan, video roligimizdan qandaydir savollar sizga to'g'ri etgan bo'lsa, opisiyaniyada qoldiring. Biz birgalikda yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz.